Qayerda? Ichkarida. Isming nima? Aldiyar. Familiya? Samarxonov. Isming nima? Aliyev Erjan. Barakalla. Narbayev Qayrat. Erdixan Diyas. Begaytarova Aqbota. Abulova Aida. Bisimbayeva Nazerke. Aytimbetov Qanat. Yetirkepova Fariza. Jarasbekov Sapar. Ey Rahim, hammamizni taniysan-ku, nimalar qilyapsan? Ishim shunaqa. Xo'sh. Tashqarida kutinglar, o'zim xabar beraman. Tezroq bo'ling, bo'ling. Mafiya. Film The Kitchen Russia hamda Freely Dubbing hamkorligida Kinopoisk uchun maxsus o'zbek tiliga o'girildi. Asmat xola, qalaysizlar? Xayrli tong. Nima? Amanjon aka, assalomu alaykum. Xayrli tong. E, daf bol. Bular qachon tuzukroq salomlashadi? Amanboy ota, assalomu alaykum. Qalaysiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bor, yo'qol. Ota urishib bermang endi. Ey, sen tugul otangni ham so'kishga haqqim bor. Bu bo'limning orqasi toza emas. Qanaqasiga suiqasd deb ishni yopaman? Voy. To'xta uka. Nima qilmoqchisan? To'xta, to'xta. Unday qilma. Agar yetim bo'lsang, bu taqdirning ishi. Agar qimorvoz bo'lsang ham hech qisi yo'q. Hali qarzlaringni qaytarasan. Endi hezalak bo'lsang, endi tanangning ehtiyojida. Yo'q, hezalakmisan rostdan? Hezalakmisan hali? Nimalar deyapsan? Kimsan o'zing? Boshingni yop, hezalak. O'ldirib qo'yarding-ku, eshak. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. To'xta? O'ldirib qo'yarding deganing nimasi? Men hayotingni asrab qoldim axir. Noshukur. Yoki sen Nurxonni o'ldirgan qotilmisan?